Toy boshlarimizga marhamat, so'z navbati. To'yimiz juda chiroyli davom etyapti. Ruslanjon jiyan kuyovimiz, jiyanimizning xonadonida
mana shu yigit bir necha yildan beri bizlar bilan. Hammalaringizga ma'lum, muborak gazni qayta ishlash zavodida faoliyat ko'rsatgan, shundan mehmonlar kelgan. Shu yigit Usmonjonni sexdan Usmonjon. Mana shu sex boshlig'i Allam Murodaga Shorovga bir og'iz shuni so'zini deb beramiz. Izdan Tamara opaga. Ikkovlar shunday davraga chiqib kelsin. Keyin yana podarkalar topshirishini. Shunaqa. Muqaddam opa ham kelsin.